Akfa Medline, biz bilan yengilmaysiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Efirda yana Puls 11:41 ko'rsatuvi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ushbu ko'rsatuvimiz orqali kasalliklar haqida qisqa, londa, ammo to'liq ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Va aynan shu sababli bizning ko'rsatuvimizni doimo tomosha qilib yurishingizni tavsiya qilib qolamiz. Darvoqa ko'rsatuvimizning bosh homiysi Akfa Medline tibbiyot markazi. Demak, boshladik. Ruzuqul aka, bugun ko'rsatuvimiz nima haqida bo'ladi? Qaysi kasallik haqida gaplashamiz? Bu nima? Bu motor. Har qanday motor, har qanday asbob-uskunani harakatga keltirish qiyosida xuddi shunday bizni jismimizni, hayotimizni doimiy va bardavom bo'lishini asosiy omillardan biri bu bizning yuragimiz va hayotimiz davomida qariyb 3 milliard marotaba urush sababli bizni hayotga qaytarib turadigan asosiy yurak ekan. Yurakda eng ko'p uchraydigan xastalik yurak ishemik kasalligi haqida bugun siz bilan bafurja va batafsil gaplashib olamiz va ijozatingiz bilan ko'rsatuvimizning ilk mehmonini studiyamizga taklif qilib qolsak. Eng ko'p uchraydigan xastalik yurak ishemik kasalligi haqida batafsil gaplashib olamiz. Ko'rib turganingizdek, bu bilakcha kattalashib, oxir oqibat mutlaqo qorin tomiri yopib qo'yishi mumkin. Pastkichaga, ba'zida o'ng qo'lda og'riqan bo'lishi mumkin. Demak, yurak ishemik kasalligining belgilari. Qonli, hamma yoq qon bo'ladi, kesiladi, tikiladi deb o'ylaydi, lekin u aslida unaqa emas. Demak, bugungi ko'rsatuvimizning birinchi mehmoni Azimov Mahmudjon Muhammadjonovich. 1962-yil dunyoga kelganlar, kasblari haydovchilik. Sizni nima bezovta qiladi yoki nima bezovta qilgan? Mani bezovta qilgan 2013-yil bo'lgan. Oshqozon og'rig'iga o'xshab bir nima o'tardi-ku. Keyin borib shu yurak bo'lgan ekan, men sezmagan bo'lsam. Keyin shu narsa boshlangan. Yurak ekanligini sizga shifokorlar aytishgan. Shifokorlar. Lekin ungacha bo'lgan davrda siz qancha vaqt uyda bu narsani chidab yurgansiz, balki parhezlar ham qilgandirsiz. U gog-gog'da bo'lib qolardi. Balki og'ir ish qilgan paytda bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, shunaqa bo'lardi. Oshqozondagi og'riq? Yo'q, oshqozonda og'riq qanday tushuntiraman? Men shunaqa tushunganman endi. Bu yerda asosan oshqozon joylashganligi sababli ko'pchiligimiz tabiiyki bu og'riqlarni oshqozon bilan bog'laymiz. Achishib ko'krak qafasiga. Mana shuni batafsil. Demak, achishib og'ritgan. Davomiyligi qanaqa bo'lgan? Juda ham ko'p davom etmasdi. Qisqaroq og'rirdi. Nima bilan bog'liq bo'ladi bu og'riqlar? Ovqat bilanmi? Yoki harakat bilanmi? Harakat bilan ko'proq bir xilda ish og'irroq ish bo'lsa shunda paydo bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, bu juda to'g'ri jihati, muhim jihati. Oshqozon tizimidagi og'riqlar avvalo iste'mol qilgan ovqatlarimiz bilan bog'liq. Lekin yurak qon tomir sohasidagi tizimidagi kasalliklar asosan harakat bilan bog'liq ekan. Endi mening savolim Mahmudjon aka, o'sha og'riq boshlanganda birdaniga achishib og'rirmidi yoki o'sha og'riq boshlanib keyin achishga o'tarmidi? Sekin-sekin boshlanib, sal ozgina kuchayganday bo'lib, keyin yana joyiga tushardi. Bir pas dam olib, o'zimga kelganimdan keyin yana sekin og'irlab qo'yib olardi. Do'stimizdan eshitgan edim bu narsani boshlanishi boshqasin. Shu achish boshlangandan keyin sekin o'zim qimirlamay yotib ola qolgan edim o'shanda. Demak, qimirlamay yotib olgansiz, tez yordamni chaqirgansiz, tez yordam shifoxonaga yetkazib va shifokorning birinchi aytgan so'zi vaqtida murojaat qilibsiz degan. Qarshi bo'lmasangiz, mana shu sizning holatingizga yanada oydinlik kiritish maqsadida studiyamizga bugun ko'rsatuvimizning ekspertini taklif etsak. Demak, marhamat, bugun ko'rsatuvimizning eksperti. Demak, Akfa Medline tibbiyot markazidan kardiolog vrachni taklif etamiz, Tajikulov Bobur Hasanovich. Bugun maslahatlarni ayamaylar. Bortizancha assalomu alaykum.
Assalomu alaykum Mahmudjon aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizga birinchi savolni o'zim bermoqchiman, Bobur aka. Bu kasalliklar nima oqibatida, asabiylashish oqibatida paydo bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, bir qancha sabablari bor. Xavf omillari deb aytamiz. Bu yosh birinchi navbatda nasliy moyillik, semizlik, kam harakatlik, tamaki chekish, spirtli ichimliklarni iste'mol qilish, qandli diabet va yana albatta qonda xolesterin miqdorini, yog'larni miqdorini juda ham baland bo'lishi bu kasallikka olib keladi. Bu kasallikning nomi yurak ishemik kasalligi deb ataladi va bularda bo'lgan voqea bu kasallikni bir ko'rinishi, asorati, og'ir ko'rinishi, albatta bularga kerakli vaqtida yordam berilgan, chuqur asoratlari kuzatilmagan. Yurak ishemik kasalligi bu o'zi yurak qon tomirlaridagi bo'ladigan o'zgarishlar tufayli yurakni mushak to'qimasiga, ya'ni to'qimasiga qon oqib kelishini kamayishi yoki butunlay to'xtashi. Keling, buni mulyajda ko'rsatsak bo'ladimi? Yaxshi fikr. Keling, Mahjon aka, siz ham birgalikda bu jarayonni mulyaj misolida tomosha qilsak, marhamat. Hurmatli teletomoshabinlar, mana ko'rgazmali ashyolarimiz ham tayyor. Ekspertimiz aytganlaridek, yurak ishemik kasalligi bu yurakning qaysidir bir sohasida qon yetishmovchilik yoki mutlaqo to'xtab qolishi ekan. Endi bu yerda tibbiyotga aloqasi bo'lmagan insonlarda tabiiy savol tug'iladi. Soniyasiga yuragimiz litrlab qonni aylantiradi. Barcha hujayralarimizga qon yetkazib beradi-yu, qanaqa qilib o'zi qonsirab qolishi mumkin? Juda ham o'rinli savol, chunki yuragimiz qonni aylantiradi-da, nega u qonni o'zi uchun ishlatmaydi? Sababi bu qon yurak uchun omonat. U qonni sistemaga, ya'ni organizmimizga qayta beradi. Lekin yurakning o'zini qon tomirlari bor. Birinchi navbatda o'zi yurakdan qon tomiri chiqib ketganda yurakning o'ziga qon tomiri ajratib chiqadi. Buni toch tomirlar deymiz. Mana shu kasalligimiz o'sha toch tomirlardagi o'zgarishlik tufayli yuz beradi. Ya'ni 90% holatlarda, ya'ni juda ko'p holatlarda qon tomirini ichida xolesterinli plakchalarni, ya'ni tiqinlarni paydo bo'lishi va qon oqimini buzishi oqibatida yuz beradi. Mana shu qon miqdorini kamayishini oqibatining alomatlari. Mahmudjon akamda ham bu kasallikni klassik belgilari namoyon bo'lgan. Dastlabki bosqichlarida bu kasallikni og'riqli jismoniy zo'riqishda bo'ladi. Ya'ni yuragimizga azgina yuklama tushganda yoki ko'proq yuklama tushganda o'sha yopilib qolgan qon tomirdan qon yetarli darajada o'tmaydi-da, og'riqlar paydo bo'ladi va bemorlarimizni to'xtashga majbur qiladi. Xuddi bularniki yo'sha. Biroz to'xtaganlar og'riq qo'yib yuboradi. Ya'ni og'riqlar tush orqasida, ba'zida bularniki yo'sha oshqozon sohasida. Oshqozon sohasida ham bo'ladi. Og'riqlar chap qo'lga, chap yelkaga tarqalishi mumkin, juda kam holatlarda bo'lsa ham. Pastki jag'ga, ba'zida o'ng qo'lda og'riq ham bo'lishi mumkin. Noananaviy ko'rinish. Noananaviy ko'rinish. Faqat o'ng qo'l og'rib ham bularnikiga o'xshab infarkt o'tkazgan bemorlarni juda ko'p kuzatganman. Siz yuqorida bu qon tomirlarini kichrayishini va u kichrayish natijasida qon oqimini pasayishini asosiy oqibati omili sababi ateroskleroz, ya'ni o'sha plakchalar deb aytdingiz. Keling, teletomoshabinlar uchun bu jarayon qanday boshlanishi va qanday kechishini yana bir ko'rgazmali ashyoda ko'rsatib bersak. Mahmudjon aka, mana tasavvur qiling, bu qon tomiri. Qon tomiri qizil rangda, ananaviy tarzda, bu yurak qon tomirlaridan birontasi. Teletomoshabinlarimiz ko'rib turibdi, sizdan bir qarashingiz mumkin, ichi keng. Mana shu kenglik bu qon tomir ichida teletomoshabinlar qonni ravon, sokin va kerakli miqdorda ta'minlanishini, ya'ni aylanishini ta'minlab beradi. Endi tasavvur qiling, mana shu ma'lum bir sabablarga ko'ra o'sha xolesterin plakchalar deymiz. Shular demak hosil bo'yapti. Demak, bu plakchani ilk davri. Shunaqami? Ko'rib turganingizdek, plakcha qorin devorini bir qismiga yopishdi. Qisman bo'lsa ham qon tomiri ichi yopildi, lekin mana bu qismi qon aylanishiga to'sqinlik qilmaydi, lekin asta-sekinlik bilan yillar, hatto g'opayti oylar davomida kattalashishi ham mumkin. Shunaqami bo'lib qolsa? Albatta. Bu kasallik surunkali jarayon hisoblanadi. Surunkali yillar davomida. Mana endi qariyb 30% ga yopildi shekilli. Bo'lib qolsa? 30% ga yopildi. Bu kasallikni yomon tarafi ham, xavfli tarafi ham shuki, bunaqa 30% ga, 40% ga yopilganda ko'pchilik bemorlarni deyarli hech narsa bezovta qilmaydi. Hurmatli tomoshabinlar, ishemik kasallikni xavfli jihatlardan biri
zo'riqish bo'lmagan payti alomat deyarli bo'lmas ekan. Biz 21-asrda deyarli zo'riqishdan xoli bo'lgan holatda mana shu xastaliklar bilan yillar davomida yurishimiz mumkin ekan. Mana shu yillar davomida ko'rib turganingizdek, bu bilakcha kattalashib, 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 oxir oqibat mutlaqo qorin tomiri yopib qo'yishi mumkin. Qon tomiri ichi mutlaqo 100% ga yopilganida qanday holat yuz beradi? Qon tomiri bo'shlig'i agar butunlay yopilib qolsa, bu yurak ishemiya kasalligini o'tkir asorati, o'tkir infarkt miokardi rivojlanadi. Ba'zida bemorlarimizni o'tkir infarkt miokardigacha hech narsani sezishmaydi, hech narsa bezovta qilishmaydi. Kasallikni birinchi marta bemorlarda o'tkir infarktni ko'rinishida ko'ramiz. Juda ham yomon holatda yurak to'xtab qolishi ham mumkin. To'satdan yurak to'xtashi degan tushuncha bor. Hattoki shunaqa ko'rinishda ham bo'lishi mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, yana bir bor diqqatingizni qaratmoqchi edik. Ming afsus, ko'p holatlarda biz yurak ishemik kasalligini o'zi emas, uning asorati vujudga kelganda shifokorlarga murojaat qilamiz. Bu asorati juda og'ir asoratlardan biri va hozirgi kunda dunyoda yiliga qarib 17 million o'limning sababi aynan mana shu yurak o'tkir infarkti, yurak miokardi o'tkir infarkti hisoblanar ekan. Shunday ekan, biz ko'proq mana shu kasallikni erta davrlarda aniqlab davolash, hattoki bu kasallikni umuman oldini olish harakatida bo'lishimiz kerak ekan. Keling, aynan shu masalada biz siz bilan suhbatimizni divanda davom ettirsak, marhamat. Sog'lom turmush tarzi bu Mahmudjon aka, avvalo har birimizni o'zimiz salomatligimizga bo'lgan mas'uliyatni his qilish. Hurmatli teletomoshabinlar, bu muhim sinov bor. Bu sinovni bemalol uy sharoitida amalga oshirishingiz mumkin. Mana shu bizda yurak ishemik kasalligi bormi yo'qmi va unga moyillik bormi yo'qmi, buni aniqlash juda oson ekan aslida. Aytaylik, siz bemalol 4-chi qavatgacha charchamasdan chiqsangiz, demak yurak qon tomirlari sog'lom. Agar siz 2-chi qavatga chiqqaningizdan keyin charchoq his qilsangiz, siz kardiologga murojaat qilishingiz kerak. Agar siz ozgina harakatdan keyingina charchoqni his qilsangiz, zudlik bilan shifokorga murojaat qilishingiz kerak. Agar siz o'tirgan joyda hansirash holatiga duchor bo'lgan bo'lsangiz, unda nazarimda zudlik bilan tez tibbiy yordam mashinasini chaqirishga to'g'ri keladi. Hurmatli tomoshabinlar, bu sinovni hozir o'zingiz uy sharoitida tekshirib ko'rishingiz mumkin. Mana keyingi savolim. Aytaylik, mana alomatlar bo'lmaydi ham deb aytdingiz. Ko'p teletomoshabinlarda tabiiy savol tug'iladi. Bu yurak ishemik kasallikni bor yo'qligini aniqlash usullari mavjudmi hozirgi kunda? Albatta, hozirgi kunda juda ham zamonaviy tekshiruv usullari tatbiq qilingan. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Har doim ham biz aytganidek tosh ortida yoki ko'krakda og'riqlar bilan namoyon bo'lmaydi. Ba'zida bemorlarimiz siz aytgandingiz zinadan chiqqanda, ya'ni jismoniy yuklamada hansirashga, yurak urib ketishiga, yurakni notekis urishiga ham shikoyat qilishi mumkin. Bunaqa bemorlar ham albatta kardiologga murojaat qilish kerak o'z vaqtida. Bu kasallikni vaqtida aniqlash uchun bir qancha tekshiruvlar bor. Albatta, bunaqa tekshiruvlarni biz murakkabiga qarab, vaziyatga qarab, oddiysidan murakkabiga qarab qilib boramiz. Eng oddiy tekshiruvlar bu elektrokardiografiya, oddiy EKG. EKG deb biz bemorda yurakning ritmi buzilganmi yoki yo'qmi, oldin o'tkazganmi, chunki ba'zida aytganimizdek, bemorlarimiz infarkt o'tkazib yuborgandan keyin murojaat qiladi, hattoki o'zlari ham bilishmaydi. O'shani ko'rsa bo'ladi. Yoki o'tkir asoratlar vaqtida o'sha o'tkir infarktni EKG'da bemalol aniqlash mumkin. Endi stabil yurgan, ya'ni surunkali yurak ishemik kasalligini surunkali formalarida bir qancha chuqurroq tekshiruvlar qilinadi. Bular asosan birinchi navbatda qo'llaniladi yuklamali testlar deymiz. Ya'ni EKG'ni biz tinch holatda qilsak, yuklamali testlarda yurakka yuklama berib tekshirib ko'riladi. Yurakdagi o'sha yashirin, biz aytgandek 30-40%, ya'ni kasallikni boshlang'ich bosqichlarida aniqlab olish uchun yuklamali testlar qilinadi. Buning eng oddiy ko'rinishlari jismoniy zo'riqishli yuklama berib ko'rish, treadmill test yoki velergometriya deb ataladi. Ma'lumki, buni videorolikda ko'rsatdim, hurmatli tomoshabinlar. Oddiy EKG bizni xotirjamlik paytimizda yuragimizni holatini, faoliyatini baholab bersa, aynan ishemik kasallikni yashirin shakllarni aniqlashi
boshqa bir usuli bor ekan. Nomi treadmill test deyiladi va bizda siz uchun mana shu treadmill testni ko'rsatib berish va sharhlab berish imkoniyatimiz mavjud. Bobur aka, albatta sizning yordamingiz bilan. Marhamat. Ana bemorimizni treadmill test, jismoniy zo'riqishli yuklamali test o'tkazyaptilar. Bu testga maxsus tayyorgarlik shart emas, to'g'ri o'tkazilganda deyarli barcha holatlarda xavfsiz. Aynan o'sha kasalligimizni boshlang'ich bosqichlarida aniqlab olish uchun va bemorlarimizga kerakli to'g'ri yo'lni tanlab berish uchun zarur bo'ladi. Va bundan tashqari keng qo'llaniladi yana stress, yurakni ultra tovush tekshiruvi. Bunda yurakni bo'shliqlari, klapanlari qanday ishlayotgani kerak bo'lsa, o'sha o'tkazilgan infarktni, ya'ni nobud bo'lgan yurak to'qimi chandiqlarini ham ko'rsa bo'ladi. Va o'sha yurak ultra tovush tekshiruvini yuklamali testlari bor, ya'ni stress echo deb aytamiz. Unda ham o'sha yurakning yashirin formalarini yoki o'sha yurak ishimi kasallikni og'irlik darajasini biz baholab, aniqlab kerakli yo'llamalarni berishimiz mumkin. Bundan tashqari yana bulardan tashqari boshqa yuklamali testlar bor. Bu kompyuterni tomografiya, yurakni MRT tekshiruvi, kontrast moddalar bilan. Undan keyingi tekshiruvlar ba'zida noaniqliklar, bu tekshiruvlarni o'tkazganimizda savollar qolib ketsa, biz aytamiz, yurak koronar tomirlarini, yurak tomirlarini tekshirishni oltin standarti deb aytamiz. Buni nomi koronarografiya, bunda yurakni qon tomirlari to'g'ridan to'g'ri tekshiriladi. Tibbiy muolajalar, dori-darmonlar qiziqtiradi. Aytaylik, mana plakchalar hosil bo'ldi. Ularni so'rilib ketish ehtimoli bormi? Ularni so'rdiradigan dori-darmonlar bormi? Hozir mana xalq tabobati rivojlanyapti. Go'payti osmondagi yulduzlarni va'da qilishadi. Mana bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlar shifokorlarning qaysi so'zlariga ishonsa bo'ladi, qaysi so'zlariga ishonmagan ma'qul. Baxtga qarshi bu plakchalarni eritib olishning ilojisi yo'q. Dori-darmonlar bilan, biz aytgan o'sha nomedikamentoz choralar bilan bu plakchalarni yo'qotib olishning hech ham ilojisi yo'q. Faqatgina bu choralar bilan biz bu plakchalarni keyinchalik rivojlanib ketishini oldini ola olamiz, ya'ni to'xtata olamiz. Kattalashishini oldini olamiz. Juda ko'p preparatlar, juda ko'p dori vositalari bor. Bu eng keng qo'llaniladigan preparatlar bu statinlar deb aytamiz. Ularni vazifasi qonimizdagi xolesterin miqdorini pasaytirish. Qonda xolesterin miqdori pasaysa, shu plakchalarning o'sishi to'xtaydi. Albatta, bulardan tashqari yurak ishemik kasalligini davolashda bir qancha boshqa guruh preparatlari ishlatiladi. Eng muhimlaridan yana biri bu qon suyultiruvchi vositalar. Ularning vazifasi o'sha o'tkir infarkt miokardini oldini olish. Mana shu plakchalar bo'lini nimasi bilan xavfli? Kasallik xuruj qilganda bu plakchalar yorilib ketish xususiyatiga ega. Yorilganda ustida tromblar paydo bo'ladi, ya'ni qon laxtalari paydo bo'ladi. Ana shu qon suyultiruvchi vositalar o'sha tromblar qon laxtalarini paydo bo'lishini oldini oladi, ya'ni o'tkir infarkt miokardini oldini olib yuradi. Undan tashqari albatta qon bosimi nazorat qilinishi shart. Qon bosimi bilan yurak ishemik kasalligi deyarli 70-80% holatlarda birga keladi. Shuning uchun qon bosimi tushirilishi juda ham muhim. Gipertensiv dori vositalari tavsiya qilamiz. Agarda bemorda yurak xurujlari bo'lsa, bu yurak xurujlarini kamaytiradigan antianginal dori vositalari deymiz. Ularni vazifasi yurakning tomirlarini kengaytirib, yurakka qon oqimini yaxshilashdan iborat. Aytganimdek, bu choralar bu plakchalarni yo'qotib yuboradi, lekin kasallikni asoratlarini oldini olishga yordam berar ekan. Hurmatli teletomoshabinlar, muxtasar qilib aytganda, yondosh kasalliklar, gipertonik kasallik, qandli diabet, semizlikni davolash barobarida asosan hozirgi kunda biz xorijdan andoza olamiz, Mahmudjon aka. Xorijda asosan ikkita yo'nalishda ish olib borilar ekan. Birinchisi statinlar, ya'ni qonda xolesterin miqdorini me'yorda ushlab turish uchun kerak bo'lgan dori vositalar bo'lsa, ikkinchisi qonni suyuqlashtirish xususiyatiga ega bo'lgan dori vositalar, hattoki ayrim rivojlangan davlatlarda har kuni ichilishi kerak bo'lgan dorilar ro'yxatiga mana shu ikkita dori vositasi kiritilgan ekan. Mutaxassis bilan, o'zingizning davolovchi shifokor bilan albatta bu masalada bafurja gaplashib olishingizni va sizni qiziqtirgan savollarni yana bir bor takroran o'zingizning shifokoringizga berishingizni tavsiya qilib qolardik. Mahmudjon aka,
qimmatli vaqtingizni ayamasdan studiyamizga tashrif buyurgani uchun sizga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Shu o'rinda bizni kichkinagina sovg'amiz bor siz uchun. Aqva Medline tibbiyot markazidan sizga voucher taqdim etiladi va shifokoringiz Bobur akaga bepul maslahatga borishingiz mumkin ushbu voucher bilan. Demak, sizni Aqva Medline klinikasida kutib qolamiz. O'zingizni asrang, doimo ehtiyot bo'ling. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugungi suhbatdoshimiz ekspert Aqva Medline tibbiyot markazining malakali shifokor kardiologi Bobur Hasanovich edi. Bobur aka, tashrifingiz uchun rahmat. Aslida yurak ishemik kasalligi haqida soatlab ham gapirsa bo'ladi. O'ylaymizki, biz bu mavzuni sizning yordamingizda yana kelgusi ko'rsatuvlarimizda yoritamiz. Sizga rahmat. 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 Medline tibbiyot markazining shifokori intervension kardiolog Sobirov Sardor Ilhomboyevichni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Sardor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Sardor aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Bilasizmi, Maftunaxon, Sardor aka juda malakali, ko'plab xorij davlatlarida o'qigan va faoliyat yuritayotgan va hozirgi kunda O'zbekistonimizga qaytib, bizning hamyurtlarimizga tibbiy yordam ko'rsatib kelayotgan malakali va juda olijanob shifokorlardan biri. Sardor aka, bevosita maqsadga o'tsak, bugungi mavzuyimiz yurak ishemik kasalligi ekan. Sizning hamkasbingiz Bobur Hasanovich bilan suhbatda biz davolash haqida gapirib o'tganimizda, nafaqat davolash, mana shu xastalikni aniqlash borasida ular bir fikr aytdilarki, yurak ishemik kasalligini bor yo'qligini aniqlashda oltin mezon, oltin standart bu koronarografiya, ya'ni yurak qon tomirlarini ichidan tekshirish usuli deb aytdi. Siz bunga qanchalik qaraysiz? Juda ham to'g'ri fikr aytildi. Da, bu koronografiyaga yetib kelguncha ham ancha tekshiruvlarimiz bor, funksional tekshiruvlarimiz. Ularni bevosita o'sha poliklinikada yoki klinikada o'tirgan kardiologlarimiz o'tkazgandan keyin bemorni o'sha funksional tekshiruvlardagi o'zgarishlarga qarab bevosita keyin bizlarga yo'llanma beradi. Kardiolog so'zi bor, uni oldida intervension kardiolog deyilyapti. Bu bevosita bemorni o'sha yuragiga kirib, yurakning o'zini tosh tomirlarini holatini ayni vaqtda tekshirib ko'rish usuli hisoblanadi. Buni orqasidan biz oxirgi tashxisimizni oxirini qo'yib, navbatda bemorga qanaqa davo usulini qo'llash yo'lini aniqlab olamiz. Demak, koronarografiya qon tomirlari, yurak qon tomirlari ichida o'sha plakchalar bor yo'qligi borasida 100% aniqlik kiritar ekan. Keling, birgalikda sizning yordamingizda teletomoshabinlarimizga koronarografiya jarayoni bu nima va qanday kechish haqida bir kichkinagina video lavhani ko'rsatsak-da, siz bunga ta'rif berib, sharhlab borsangiz. Bu mana yuragimiz. Bu yerga yetib kelish uchun bir nechta bizani kirish joylarimiz bor. Bu qo'ldan, oyoqdan. Mana o'sha xolesterin plakchalar, bu tomirni yopayotgan yurak klapanlarini ko'ryapmiz. Bularga ham baho berishimiz mumkin koronografiya davrida. Bu angiografimiz. Bemor bevosita rentgen angiograf stolida maxsus steril operatsionniyda joylashadilar va bemor shifokor bir-biri bilan suhbatlashib, koronografiya jarayoni uzoq davom etsa 15 minut 20 minut vaqtni oladi. Ko'pchilik o'ylaydi, oyoq qon tomirdan kiriladi. Bu yerda hozir oyoq tomirdan kirib ketilyapti mana. Oyoqdan bu qorin bo'shlig'idagi aorta eng katta organizmdagi qon tomirda. Yurakdan chiqib ketgan qon tomir shu bilan yurakka qaytib kelindi. Bu maxsus naychalar yordamida yurakkacha yetib boriladi. Ko'pchilik o'ylaydi, bu operatsiya desa qonli, hamma yoq qon bo'ladi, kesiladi, tikiladi deb o'ylaydi, lekin u aslida unaqa emas. Ko'p chiqsa 2 ml, 3 ml qon chiqadi butun koronografiya jarayonida. Mana maxsus turibgacha yetib keldi va maxsus suyuqlik yordamida bu kontrastli suyuqlik deyiladi. Shuni jo'natgandan keyin biza har bitta tomirga alohida baho beramiz. Bu o'sha tomirga jo'natilgan suyuqlikning to'lishini
baholagan holatda qanchalik darajada torayish borligini baholab aytib berishimiz mumkin. Xuddi shunaqa yurakda chapga ketgan, o'ngga ketgan alohida o'zini tosh tomirlari bor. Ikkita tosh tomiri bor. Ikkita tosh tomiri bor. Ular o'z navbatida katta-katta har bitta devoriga, har bitta oradagi bo'lmachalar, ora to'siqlarga qon yetkazib beradi. Shuni hisobiga yurak, demak, mana shu ikkita tosh tosh katta tomirimiz. Bu koronografiya jarayoni edi. Bilasizmi, Sardor aka, bizi bu animatsiyadan tashqari hayotda o'sha video lavhaga tasmaga olingan koronarografiya jarayoni bor. Keling, o'sha jarayonni birgalikda tomosha qilsak. Sizning tarixingiz qanaqa bo'lgan? Yelkadagi og'riqlar, yuk bosib yotgan og'riqlar yo'qoldi. Borgunch o'z yuragim to'xtab qolgandi. Koronarografiya qilindi. Buni natijasini qanday talqin qilishimiz mumkin? Bir uchi tashqarida, bir uchi yurakni tosh tomirining ichida turadi. Bu plakchalarni ketqizish imkoniyati bormi, yo'qmi? Balonni olib keldik, balon shirgandan keyin balon olib chiqib ketiladi, keyin orqasidan stent keladi. Что вас беспокоило до стентирования? Я дышать не могу, мне плохо. Mashmana katetrizatsiyalash laboratoriyasi deyiladi. Mana bemorimiz o'zlari oyoqlari bilan yurib kelyaptilar. Bizga jarayon davomida hamma yurakning faoliyati muhimligi hisobli monitorda hamma narsani ko'rib turamiz. Ya'ni yurak faoliyati haqida barcha ma'lumot monitorda davleniya EKG to'g'ridan to'g'ri yurak bilan ishlaganligimiz bois hamma narsa steril xonada, steril kiyingan xonada qilinadi. Mana hozir urib turgan bu yurak. Bu mana ishlab turgan yurak. Bemor uxlatilmagan, bizlar bilan muomalada, muomala qilib, bizlar bilan bemalol. Mana shu jarayonni boshlanishidan oxirigacha ko'p ketsa 10 minut 15 minut daqiqa, 15 minut daqiqada mana shu jarayon tugaydi. Shuni orqasidan bizlar uje yurak haqida 100% ma'lumotga ega bo'lamiz. Ya'ni yurak haqidami, yurak qon tomirlari haqidami? Yurakning qon tomirlarining holati haqida. Bu mana uje koronografiya muolajamiz tugadi. Tugashi bilan hech qatta mana qon yo'q, tikilmadi. Bitta ignani teshigidan kirib ketiladi va yurakka boriladi va yurak tomirlari tekshiriladi. O'zlari mana chiqib ketyaptilar. Demak, 15 daqiqadan keyin o'zlari turib chiqib ketaveradi. Lekin shifokor sifatida shu narsani aytib olaman, o'zim ham ko'plab bu jarayonni guvohi bo'lganman. Hurmatli tomoshabinlar, mutlaqo og'riqsiz. Bittigina tekshirish orqali biz uchun muhim bo'lgan yuragimiz, bebaho yuragimiz holatini baholash imkoniyatiga ega ekan. Bu ham bo'lsa 21 asr tibbiyotining mo'jizalaridan biri va hozirgi kunda O'zbekistonimizda bu tekshiruv usuli juda keng tarqalgan. Va keyingi savolimiz, mana siz aytingiz, yurak qon tomirlarini baholashda asosiy oltin standart mezon bu koronarografiya dedingiz. Koronarografiya qilindi, uni natijasini qanday talqin qilishimiz mumkin? Ko'pincha ko'p holatlarda shunaqa bo'ladi, spazm deymiz, yo yurakni tug'ma o'zini yurak tosh tomirlari yurakni ustidan o'tgan hisoblanadi. Bir xil paytlarda ular yurakni mushagini ichiga kirib o'tib ketadi. O'sha paytlarda ham xuddi ishemik kasallikni klinikasiga o'xshagan og'riqlar nimalarni berishi mumkin. O'sha payt qon tomiri ichida bu yog'li plakchalar bo'lmaydi. Yog'li plakcha bor degani emas. Bunaqa bemorlarga biza keyingi hayot davomida kardiolog bilan maslahatlashgan holatda terapevtik dori vositalari yordamida hayot kechirishni tavsiya qilamiz. Keyingi guruhdagi patsientlarimiz bular yog' plakchalari bor. 70%, 75% dan oshgan yo butunlay tomirni tiqqan. Bitta tomirda, ikkita tomirda boya aytib o'tganim, o'ngga ketgan tomirimiz bor, chapga ketgan tomir. Ularni har birini yana o'zini mayda tomirchalari bor. O'shalarda qanchalik darajasiga qarab, qancha joyni egallayapti, nechta tomirni zararlagan, o'shanga qarab ikki xil ko'rsatma qo'yamiz. Bittasi bu stentlash operatsiyasi, tosh tomirlarni stentlash. Ikkinchisi bu aorta koronarini shuntlash
operatsiyasi. Sardor aka, so'zingizni olaman shu joyda. Ko'rsatuvimizning ilk ekspertiga bergan savoli sizga ham bermoqchiman. Yurak ishemik kasalligi tasdiqlandi. Tashxis qo'yildi. Qon tomirlar ichida o'sha xolesterin plakchalari bor. Bu plakchalarni ketkizish imkoniyati bormi, yo'qmi? Ketkizish imkoniyatimiz yo'q. O'sha tosh tomirni stentlash operatsiyasi ham o'sha plakchalarni ikki yonga surgan holatda qon tomir devorini diametrini tiklab berish vazifasini bajaradi. Ya'ni qon tomiri ichidan kengaytirib berish. Agar masalan turba hisobida olsak, 100lik turbamiz 70% ga tiqilgan-u 30% qolgan. O'shani boshqatdan yana yordamchi kuch nima stent yordamida 100lik turbaga boshqatdan aylantirish hisoblanadi stentlash operatsiyasi. Siz truba so'zini ishlatdingiz. Keling, mana shu turbani biz studiyamizga olib kelsak-da, stentlash jarayonini ko'rgazmali ashyoda ko'rsatib bersangiz, marhamat. Hurmatli tomoshabinlar, bu bizni yana bir bor o'sha ko'rgazmali ashyomiz. Demak, Sardor aka, bu yurak qon tomiri bamisoli va uning ichida o'sha xolesterin, ya'ni yog'li plakchalar hosil bo'lgan stentlash, ya'ni qon tomirini ichidan kengaytirish jarayonini mana shu misolda ko'rsatib bersangiz. Mana buni qon tomir deb hisoblasak, mana xolesterin plakchalari bilan butunlay yopilganligini hisobga olib, buni qiladigan ishimiz maxsus simcha yordamida yurakning qon tomiriga butunlay kirib olamiz. Bizlar o'sha plakchani teshib ishlatish mumkin, burlab kirib olamizda. Kirib olganimizdan keyin bu simchamiz o'sha plakchani teshib o'tadi. O'tgandan so'ng shu simcha bu bir uchi tashqarida, bir uchi yurakning tosh tomirining ichida turadi. O'sha uchi orqali maxsus balonlarimiz bor. Balonlarimizni olib kelamiz, plakchani ichiga uni ham kirgizib olib, ozgina shishiramiz. Shu plakcha keyin stentimizni olib kirishga yo'l qo'yib berish uchun imkoniyat yaratadi. Yopiq joyga stent kelish imkoniyati yo'q. Balonni olib keldik, balon shirgandan keyin balon olib chiqib ketiladi, keyin orqasidan stent keladi. Stent kelgandan keyin bu stent karkas deb aytsak bo'ladi, asos. Asos deb aytsak bo'ladi, u kelib, uni ham balonchi yordamida shirgandan keyin mana shu plakchani ikki yonga suradida qon tomir devorini butunlay tiklab beradi bizaga, i qon o'tishiga uje to'sqinliklar bo'lmaydi. Ya'ni yurak qon tomir ichini stentlashi asosiy mezoni bu qon tomir ichida qon aylanishini tiklash, qonni yurak tubigacha yetib borishini tiklab berishdan asosiy maqsadimiz shu. Demak, mana qon tomiri va asta-sekinlik bilan yog' plakchalari hosil bo'yapti. Natijada qon tomirini ichi qisqarib bormoqda, torayib bormoqda. Yog' plakchalari ko'paygan sayin torayib boryapti. Mana yo'nalishimiz bemor qushida. Demak, o'sha kichkina teshikcha ekan Maftunaxon. Xuddi shunaqa naycha keldi, maxsus naycha. Bu kanografiyadan keyin bemor yuragida plakchalar borligi aniqlandi. Mana tomir sog'lom joyi, mana sog'lom joyi toray. Mana balonimiz keldi. Bu ozgina kengaydi stent kirishi oson bo'lishi uchun. Va rentgen nazoratida biz qon tomirining kengayish jarayonini kuzatib bormoqdamiz. Mana stentimiz mana shunaqa ko'rinishda, maxsus dori vositasi shimdirilgan stentimizga bu keyinchalik o'sha qo'yilgan joyda balon bilan qilganda tomirning ichki devori bor. O'sha devorni shikastlaymiz. Va umrbod qop ketadi. Organizmda qoladigan narsa mana balon yordamida bu ham shishirildi. Balon olib chiqib ketiladi. Yo'lakimiz ham olib chiqib ketiladi, lekin stent umrbod qoladi. O'sha joyda qoladi va bu yerda takroran qisqarish, ya'ni kichrayish, torayish oldini olar ekan. Butunlay mana qon tomirini butunlay tiklandi. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, qon tomiri kengaytirilgandan keyin uning ichida qon aylanish jarayonini yana tiklanishini guvohi bo'ldik va teletomoshabinlarni stentlash jarayoni haqida tanishtirishda davom ettiramiz va animatsiyadan tashqari aynan mana shu stentlash jarayonini Akfa Midline tibbiyot markazida haqiqatdan amalga oshirilgan guvohi bo'lganmiz va buni video lavhaga ham oldik va mana shu video lavhani hozir teletomoshabinlarga uzatamiz. Marhamat.
2013 yıl iş yarayanı da şuna halatka düş geldim ki şuna kabinetke oturgan vakti kokorekte ağır payda bula başladı. Gıcımla ilk tamamdan kısıp kokorekimde şuna gıcımla ağır payda buldum. Ben ettim ya dedim bu gıcımda o kanaka ağır payda bula yaptım. Ben şamarlatıp koyup ben nerulan şamarlakin sabıdan kısa yaptım mı deyip degen payda buldum. Şunda çap kullandı ağır buldu. Kuttu başkazan atırabı ağır bu kendi buladı. Başkazan atırabı da ağır biri yaptı. Başkazan mı ağırdı mekanı? İlkelerde ağırlık buladı, kokrakta şunda kızımla ağırlık buna başladı. Keyin şunda kara terge bat, eğer nefes alırsınız ağırlığı şey etken olsa, sizde karınlar, tamırlar, tarayış payda bulgan. Degen anlık var, toluk, şans bilen taşsız koygandan ki razı buldum. Ve üçte tamırımda tarayış payda bulgan. Yeniden nasip sadece olmuş musun? Belki 90 yaşı yaşı kiremin degen ümit bile bana şu nasip indi bana karınlar, tamırlarımda İstinlaşka indi keteyim ben. Aynen mana şu mijozimizga bu savollarni beraylik. Zero bu mijozimiz hozir bizning studiyamizga tashrif buyurganlar. Marhamat. Ahmedov Tursun Polat akani chaqiramiz. Hurmatli tomoshabinlar, eslatib o'taman, siz hozirgina video lavhada ko'rgan jarayon adashmasam 2 kun avval amalga oshirildi. Sardor aka, aynan Tursun bu aykada qanday holat, qanday tashxis va qanday amaliyot bajarildi? Bularda tashxis yurak zo'riqish kasalligi, zo'riqish paytida. Demak, yurak zo'riqish holati bu ishemik kasallikning asoratlaridan birida bitta turi. Faqat bularda bu o'zini zo'riqish paytida, ruhiy yoki jismoniy zo'riqish paytida o'zini ko'rsatgan o'sha sababli xuddi aytilganidek EKG, EKO qilingandan keyin ulardagi o'zgarishlarga qarab turib bularga kanagrafiya qilish tavsiya qilindi. Bitta oldingi devorga ketgan tomirni ikkita joyida torayish borligi aniqlandi va bitta tomirni o'ziga ikki alohida joyiga ikkita stent qo'yib berildi. Ikkita stent qo'yildi. Endi oxirgi savolim tursin bu aka. Sizning holatingiz, stentlashdan oldingi holatingiz va hozirgi holatingiz farqi bormi? Endi albatta mana yoshim 63 dan 64 ga ketayotgan odamman. Hozir bu endi shunday holatga tushganmanki, hozir umrimga umr qo'shildi. Hayot turmush tarzida endi albatta davom ettirish uchun harakatim yengillashdi. Yelkadagi og'riqlar, yuk bosib yotgan og'riqlar yo'qoldi. Endi umumiy holatga juda yaxshi natijaga erishdik. Mana shu tibbiyot markazidagi shifokorlarning shularning bilimi, salohiyati orqali albatta bularga yana ham qayta aytaman. Bu yerda yigitlarning hammasi shunday bilimli, ular ingliz tilida ravon gaplashadi. Shunaqa sher mulozali o'zaro kasallarga hurmat bilan, ularning kayfiyatiga qarab muomala qilib, ularni shunchalik ularni avaylaydiki, bular uchun doim minnatdor bo'laman. O'sha men qatori o'sha joyda davolanayotgan odamlar ham buni tasdiqini isbotini aytsa kerak. Tursun Polat aka, biz sizni tabriklaymiz, juda ham xursandmiz. Bilasizmi, aslida hayot juda ham go'zal. Osmon musaffo, hammayoq yam yashil daraxtlar bilan bezatilgan. Go'zal yashash go'zal, chiroyli yashash. Buning uchun esa sog'lom bo'lish kerak. Ozgina qayeringizdadir og'riq bo'lsa, hayotingizni go'zalligiga bu dars keltirmasin. Va albatta mana shu kasallikni vaqtida davolashga boring. Chunki yashashni o'zi go'zal. Shunday emasmi Ro'ziqul aka? Shunday ekan Tursunboy aka, sizga niyatimiz bitta. Yuzga kiring, doimo sog' omon bo'ling, farzandlaringiz, navaralaringizni xursandchiligiga guvoh bo'lib yuring albatta. Ofarin, ofarin. Akko Medline tibbiyot markazini tilga olib, siz bir kichkinagina sovg'amiz bor.
arzimas bo'lsa ham, bu ham bo'lsa ham Midland tibbiyot markazi mutaxassislarini ko'riga bepul yo'llanma, mana shu yo'llanmani sizga mamnuniyat bilan topshiramiz. Tursunboy aka, kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Mana Tursunboy aka 60 dan oshganman deb aytdilar. Umuman olganda stentlash jarayoniga bir qandaydir qarshi ko'rsatma yoki ko'rsatma, xususan yosh nuqtai nazardan ko'rsatmalar bormi? Stentlash yoki kanografiya o'tkazishga mutlaqo qarshi ko'rsatma yo'q. Ya'ni 20 yoshda ham, 80 yoshda ham baravariga. Bizning eng yosh bemorimiz bu 2 oylik bemor. 2 oylik chaqaloq. 2 oylik chaqaloq. U o'ziga yarasha bu kanografiya emas, boshqa muolaja qilingan, lekin ularga ham naycha yordamida maxsus tekshiruvlar o'tkazganmiz. Eng yosh ulug' bemorlarimiz bular 94 yoshlar. Mana shu sizning so'zingizni tasdig'i ila hozir studiyamizga baravariga ikkita mehmonimizni taklif qilmoqchimiz. Marhamat. Ulu Babu va Lilya, ular 1936-yil dunyoga kelganlar va Jasur Yormatov 1986-yil tavallud topganlar. Marhamat. Lilya, sizga birinchi savolim. Biz yaxshi bilamiz, sizga stentlash amaliyoti o'tkazildi. Mana shu stentlash amaliyotidan oldin sizni nimalar bezovta qilgan? Что вас беспокоило до стентирования? Ничего не беспокоило. Это всё было случайно. Demak, tasodifan. Да. В общем, никогда сердце меня не беспокоило. Просто пошла по делам, и на улице мне вдруг стало очень плохо. До такой степени, что еле я с сумки вытащила телефон и позвонила сына и сказала, что я дышать не могу, мне плохо. Он сказал, место скажи, мам, где ты, и не двигайся. Он приехал, как меня увидел, я говорю, быстро домой. Он говорит, какой дом, сейчас идем в больницу. Пошли в больницу. Но уже по дороге мне стало лучше. Я сказала, домой хочу. Ну, врачи сказали, не надо никакой домой. Это срочно надо. Я сказала, я еще не готова. И пошла домой. А уже смотрю, мне к врачу не надо. А утром он сказал, это так не пройдет, пошли. Мы пошли, они посмотрели. И, слава Богу, сказали, это срочно надо операции, потому что, может быть, через час ее уже не будет, может, через неделю не будет. Ну, самый больше месяц. Я об этом не знала. Это с сыновьями моим они беседовали. Старший сын подписал, что он согласен на операцию. И, в общем, оперировали с помощью Бога, с ихними золотыми руками. Я видела, и вот мы с можно вами сидим, сказать, и что уже 6 месяцев я живу благодаря Богу и благодаря их работе. Мой последний вам вопрос. Прошло 6 месяцев. Как вы себя чувствуете? Я живой, слава Богу. И я все время, когда я держу с ними связь, и каждый месяц обязательно, как надо, анализы сдаю, для того, чтобы видели, какой там у меня сдвиг идет. А так, ну, живой. Отлично, дай Бог вам долгих лет жизни и большого, большого здоровья. Мы очень рады, что вы посетили нас. И если вы не против, мы бы хотели задать вопрос еще нашему одному гостю. Мана Ёш нуқтаи назардан мен афсус көп касалликлар ҳозирги кунда ёшариб бормоқда, жумладан оша юрак ишемик касаллиги ҳам. Сизни тарихингиз қанақа бўлган? Мана биринчи ўзи спортсмен бўлганман, профессионал муайтай бўйича мусобақаларга чиққанман, международный мастер спорта ярга қилганман. Тренировканы ташлаб, секин рўзғор нима билан юриб, чап shu chap qo'lim og'riydi. Og'riq bo'lgan, bo'lgan. Mashinada yuramiz. Shamollagan deb o'yladik-da. Mushak. Ha, mushak shunaqa bo'lsa, lekin yurakdan hech qachon nima bo'lmaganda, trenirovkada nimada yurganmiz. Keyin
yaxshilab ovqatlanib narsa qilib, shuyog'im kuygan, og'riydi, og'riq beradi. Uni shunda ham yurakda o'ylamaganmiz. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida bo'lganda borganmiz, mashinada borganman, o'zim mashinamda. Endi qo'lim shamollagan bo'lsa kerak dedim, qishin kunida. Lekin yurakdan hech kim o'ynamaydi. Uzi Banisaga shunday boryapmiz, og'aynim olboryapti. Borgunch uzi yuragim to'xtab qolganda. To'xtagan uzi tiqilib 100% nima qilib qolgan. Keyin shu yoqdan birinchi yordam ko'rsatganlar, birinchi yordam bilan stent qo'yganlar, ochganlar 26 kun komada yotilgan. Endi donning irodasi bilan qaytib nima qilib keldik. Yurib ozgina babi xansirash narsa bo'lganmanda. Yura olmaganman, to'g'ri narsa qila olmaganman. Shu yerda Aquamedline'ga borib, eshitib nima qildik? Borib, lichenini olib turib, narsa qilib turardim. Keyin Sardor akani adresini berdilar Aquamedline'ga. Borsam, shu qo'yilgan stent yana qaytadan tiqilib qolib, yana shu narsa takrori kutilayotgan ekan, infarkt nimasi. Keyin Sardor aka bilan maslahatlashib, narsa qilib, qaytadan yana stentni ochtirib, o'zini eski stentini ochtirib, o'rniga boshqa qo'yib, yana tiqilgan joyini ochdim. Hozir yana qaytadan sportga qaytganman. Sekin-sekin haftada bir kun trenirovka qilyapman. Tayyorman, lekin jangga yana. Hurmatli teletomoshabinlar, kasallikni oldini olishda ham, kasallikni samarali davolash borasida ham avvalambor sog'lom turmush tarziga rioya qilish juda o'rinli ekan. Ming afsus, qiziq mavzu bo'lishiga qaramasdan soat millari bizni shoshirmoqda va bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Albatta, avvalambor mehmonlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Vam spasibo, ещё раз долгих лет жизни, и у нас есть специальный подарок для вас, это бесплатный ваучер именно на консультацию данного специалиста. Приходите, будем рады вас видеть. Худды шундай сауга сізге хам бор, бу сауган сізге топшырам. Албатта касалик нуктай назардан эмас, касаликни алдын алыш максатыда шифокорингизге дайыма мурожаат кылып турушу тавсия кылып калабыз. Калаверса спортта катты-катты улкан зафарлар тилеп калабыз. Сардор ака, сиз ташрифингиз үчүн кызыкарлы маалыматтар, пайдалы тавсиялар калаверса, мана шундай миннатдор мижозларыңыз барлыгыга биз жүдө хурсан болдук. Албатта кәсипкөрүңүзгө рывоч тилеп калабыз. Рахмат. Ro'zuqlar aka, bilasizmi, hayot juda ham go'zal. Osmon musaffo, yam-yashil daraxtlar, bolachalarning kulgusi, qushlarning sayrashi, bularni hammasini yurakdan his qilish kerak. Ammo lekin bu quvonchlar yurakka sig'masa, biroz qiyinroq bo'ladi. Shunday ekan, salomatlikni o'z vaqtida qadriga yetishimiz kerak va albatta asrab avaylashimiz lozim. Albatta, biz uchun muhim bo'lgan yurakni doimo har daqiqa va har soniyada asrashni unutmang. Bu puls 11:41 ko'rsatuvidi. O'zingizni asrang, doimo sog' omon bo'ling. Ko'rsatuvimizning bosh homiysi sizning salomatligingiz uchun qayg'uradigan Aqua Midline tibbiyot markazi. Xayr. Salomat bo'ling. Yana bir bor yurak ishemik kasalligi haqida suhbatlashamiz. O'sha qonda yurgan xolesterinlar qon tobining ichiga juda ham tez kirib oladi. 2008-yilda infarkt olganman, birinchi infarktni. Bitta stent qo'ydirganman dekabr oyida va yanvar oyida 3ta stent qo'ydirganman. Mana shu qon sirab qolganidan keyin mana bunaqa rangga ega bo'lar ekan bu. Agarda mabodo bu jarayon rivojlanayotgan bo'lsa, unda infarkt oldi holati. O'sha 4ta joyda tomirda tiqilish aniqlandi. Mana shundan keyin ahvolim og'irlashib qoldi. Aqua Midline, biz bilan yengilmaysiz.